Akalar, assalomu alaykum. Yana bir buxorolik kanalimiz a'zosini buyurtmasi tayyor bo'ldi. Akamizga katta qassob naborimizdan tayyorlab berdik. Ko'rishingiz mumkin, bu naborimizda 2,5 kilolik 2 kilo 600 chiqadi. Boltasi xudo xohlasa suvalarga qaytmaydi. Garantiyasi bilan beramiz. Tig'lari stoldan, soplari chinordan. Bitta kichkina teri pichoqlari, tig'lari bo'yi печенье, soplari chinordan. O'tayam baquvvat chiqqan qassoblarni eng keskin materialdan tayyorlab berganmiz. Yana bir dona chopqisi bo'ladi. Oy yulduzlarga necha akalar. Tig'lari elisdan oxirgicha o'zidan сплошной o'tadi akalar. Bitta katta teri pichoqlari, обои печенье tig'lari, soplari chinordan. Bitta разделка pichog'i, bitta ichak, bitta go'sht maydalaydigan bitta ichak pichog'i, ikkita musati. Kimga shunaqa pichoq naborlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Akalar, assalomu alaykum. Yana bir buxorolik kanalimiz a'zosini buyurtmasi tayyor bo'ldi. Akamizga katta qassob naborimizdan tayyorlab berdik. Ko'rishingiz mumkin, bu naborimizda 2,5 kilolik 2 kilo 600 chiqadi. Boltasi xudo xohlasa suvalarga qaytmaydi. Garantiyasi bilan beramiz. Tig'lari stoldan, soplari chinordan. Bitta kichkina teri pichoqlari, tig'lari bo'yi печенье, soplari chinordan. O'tayam baquvvat chiqqan qassoblarni eng keskin materialdan tayyorlab berganmiz. Yana bir dona chopqisi bo'ladi. Oy yulduzlarga necha akalar. Tig'lari elisdan oxirgicha o'zidan сплошной o'tadi akalar. Bitta katta teri pichoqlari, обои печенье tig'lari, soplari chinordan. Bitta разделка pichog'i, bitta ichak, bitta go'sht maydalaydigan bitta ichak pichog'i, ikkita musati. Kimga shunaqa pichoq naborlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.